Do'stlar, mana Tekiolar qatoridan ko'rib turibsizlar, Andijon mashina bozoridan Tekio chiqaring, chiqaring degan akalar uchun oq rangdagisi. Xo'p. Yili nechchi buni aka? 98-yilda ishlab chiqarilgan, balon holatlarini ko'rib turibsizlar. Yurganini hozir so'raymiz. Motor hadavolar yaxshi aka, xudo xolasa. Eshik holatimiz lilolin chevollar taqilgan, rol holati 471 ming yurgan. Magnitofonlari bor. Salon qismlarini ko'rib turibsizlar. Motorni bir ko'rsatadigan bo'lsak, motorda rasxodlar yo'q, akkumulyator yaxshi aka. Kraskasi nech foiz? Bormi o'zi? Asvijit qilingan, udar bo'lmagan-a? Bu zapaslarimiz bormi? Bir ko'rsataman arqani. Mashinamiz arqadan ko'rinishlari. Xo'p, zapaslarimiz bor ekan do'stlar, mana shu turibdi. Bo'ldi, taylari sumka bo'lgan-a? Narxi nechchi pul aka? 2000 deyapti. 2000 kami bor. Bo'lida qilib tushib berasiz, xudo xolasa. Varianti bormi aka? Bor, varianti. Misol bir 1000 puli bo'lsa, qolganini qilib berasiz, bir 3-4 oyga kelisha olasiz, telefon qilsa. Telefon raqamingiz? 33li 472 2208 raqamiga telefon qila olasizlar. Mashinaning holatini ko'rdinglar, Andijon mashina bozoridan. Dehqonchilikmi, tirikchilik? Dehqonchilik. Dehqonchilik o'zingizlardan aka. Generalni ham beriladi-da? Ha, beriladi. Xo'p, aka bozoringizni bersin. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Andijon mashina bozoridan. Tikoyimiz stalnoy rangdagisi. Yili nechchi buni, tog'a? 95 Koreyski, Koreyski so'ragan obunachilar uchun holati motorda rasxodlari yo'q-a? Akkumulyatori yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi, xudo xolasa. Old arqa butun. Kraskasi nechi foiz deyiladi endi? Kraskasimi? Ha. Yarimidan ko'proq. Yarimidan ko'proq, udar bo'lmagan. Ish. Sidirilgan. Ha, o'ng qo'l tarafda sidirilgan joyi bor. Rol holati 546 ming yurgan, magnitofonlar, polik chexollari bor. Lilolin qilingan. Yaxshi. Zapaskalari bor-a, tog'a? Bor. Xo'p, ko'rsataymi? Ha, hozir. Yaxshi, zapaskalari bor, taylari yaxshi holatda, telefon qilib bemalol zavodskoy bo'yicha. Zavodskoy bo'yicha turibdi, xudo xolasa. Butun mashina telefon qilib bog'lanib. Nech pul narxi? Narxi 1000. Agar puli na qolsa 1800 ga beraman. 1800 ga. Ozmoz nasiyasi bo'lsa, u ham 1-2 oyga qolar, uzoq qilmadi. Unda 1900 ga beraman. Ha, bo'ldi. Ozmoz nasiyasi bo'lsa 1900 ga berar ekan, unaqa ko'pga emas. Pulini yeb olguncha. Telefon raqamingiz. Telefon raqamingiz ayting. Telefon raqamimiz 97-li 273 273 77-65 77-65 raqamiga telefon qila olasizlar. Mashina Andijonda kishida bitadi-da, tog'a. Bo'ldi. Bozoringizni bersin. Mana Koreyski, Koreyskisidan chiqaringlar degan obunachilar uchun mana Andijon mashina bozoridan Koreyski. Tepada mana bagajlari bilan ekan do'stlar. Ko'rib turibsizlar, Andijon mashina bozoridan. Yili nechchi buni? 96-yilda ishlab chiqarilgan. Delcor akkumulyatori yaxshi, xudo xolasa. Zo'r aka. Assalomu alaykum aka. Motorda rasxodlar yo'qmi? Yo'q aka. Kraskasi nechi foiz aka? Bormi kraska? Kraskasi bor aka, 96-60 bor. Ha, 60% bor. Udar bo'lmaganmi? Yo'q aka, og'ir. Arqa oldi butun, xudo xolasa, balonlari mana yumshoq balonlar o'rnatilgan, yaxshi holatda, tuklari bilan turibdi. Xo'p, yaxshi. Suvelari butun, ichki holatlari mana eshik aynak churgichlari, poliklari bor. Sidinala zavodski holatda. Rol holati 518 ming yurgan, magnitofonlari bor. Zapaskalari bormi? Bormi? Ha. Bom, bir ko'rsataman ularni ham, har qala bir ochib. Ochilmi? Ochilmaydi, yo'q. Ha, ochilmaydimi? Yo'q. Ha, zapaskalari bor. Ha, sumkalar bo'lgan ekan-a, ko'rinib turibdi. Narxi nech pul? 27 million kami bor. Yo'lda qilib tushib berasizlar, bermaganingiz bo'ldimi buni? Bo'ldi, bo'ldi aka.
Necha pul atrofi? 21 yarimga beraman. 21 yarimga bermadinglar, qo'shilsa xudo xolasa, oskopni berib yuborasizlar. Telefon raqamingiz? 90li. 206 60 00 raqamiga telefon qila olasizlar. Andijonda bitadi. Mashina Toshkentnikimi? Toshkentniki. O'zingiz nomingiz. Ha, o'zingiz nomingizda generalni ham berib yuboradi. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Variantchi? Variant yo'q. Variantga yo'q. Xo'p aka. Qilaman. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Koreyski so'ragan, Tiko so'ragan obunachilar uchun mana rangi buni qanaqa? Ummo 25 svet. Ummo 25 svet. Xo'p, mana holati. Yili nechi buni? 95-yil. 95-yilda ishlab chiqarilgan, balon holatlari. 95 holat ekan. Ha. Eshik holatlarimizni ko'rib turibsizlar mana. Poliklari bor, chexollar taqishib qo'yibdi. Rol holati 643 ming yurgan magnitofonlari bor. Yaxshi. Xo'p, motorni bir ko'rsatadigan bo'lsak. Motorda rasvodlar yo'q aka. Akkumulyator yangi. Chokilari butun xudo xolasa, kraskalari yaxshi. Xo'p. Zapaskalari bormi? Qaysi o'rtada? Sizlar ham biror pulinglar bo'lmasa, pastga balon ichilari o'ta zo'r. Hadavoylari xudo xolasa. Arqasi ochilami, ko'rsatayim? Knopkada ochiladi. Knopkada? Mo pastdan ochiladimi? Bu bostim ochilmadi-da. Orqalari ham butun. Arqalari butun xudo xolasa. Oldi pechatni ko'radi. Ha. Mana arqa holatlari do'stlar. Yaxshi. Arqasini ochamayapmiz, hozir ochishib beradi. Arqa holatlari mana. Yangi orqalari. Yangi xudo xolasa. Diskamiz yo'q-ku. Ha, diskasini qo'yib kelishasizlar-a? Ha, bo'l, qo'yishib olar. Bo'ldi. Diska 40 ming herhalde. Ha. Nechi pul narxi? Ha? Narxi nechi pul? Oxirgi narx 2400. 2400 ga berib yuborasiz. Varianti bormi? Yo'q. Faqat naqqa. Mashina Andijonda kishi edi bitadi, xudo xolasa. Marhamat, mashina. Marhamat, mashinasi. Telefon raqamingiz? Hoji, telefoningizni ayting. 93. 93li? 690. 690. 3005. 3005 raqamiga telefon qila olasizlar, mashina Andijondagi, xudo xolasa, generalni ham berib yuboradi. Hammasi bo'ladi. Xo'p, bozorga bordik. 90li ham berib yuboradi. Ya bo'ladi, bitta nomi. Toshnimi, ishqur. Do'stlar, mana 97-yilda ishlab chiqarilgan stalnoy rangdagi tikoningizni ko'rib turibsizlar. Xo'p, buni mana shu tomonda jinnisi markasi bor ekan, 1,5 mingga naqd pulga berib yuboramiz deyshyapti. Mana mana shu tikisi markasi bor ekan. Mana holatlarni ko'rib turibsizlar. Sabirjon, tepada mana bagajlari bor. Motor holatlari, akkumulyatorimiz yaxshi. Oldi orqa butun deyshyapti. Buni motorda rasvodlari yo'q, akkumulyator yangi qilib qo'yibdi. Motor, hadavoy, kolobkalar zo'r, akkumulyator yangi. Yaxshi, xudo xolasa. Holatlari zo'r, texnik holatlari. Ha. Lyukslari ham zo'r, 5 skorostli. 5 skorostli. Lyuksidan. Bo'ldi, Lilolan. Dinalar mana ko'rib turibsizlar, dehqonchilik 511 ming magnitofonlari bor. Bagajlari ham bor. Zapaskalari ham bor, ha? Ha, zapaska balonli bor, diskasi yo'q. Ha, diskasi yo'q. Ko'rsatayman arqani. Arqadan ko'rinishlari mashinamizni. Xo'p. Mana do'stlar, zapaskalari, taylari shunga bo'lgan. Yaxshi. Bunisi 1,5 ga berib yuborasizlar, ha? Yuboramiz. 100 bo'ldi, varianti bormi buni? Yo'q, faqat naqd. Nomerasi nomermi? Ha. Bo'ldi, xo'p.
telefon qila olasizlar, Andijonda bitadi. Oxirgi 2004 yil do'stlar, mana navbatdagi VIP-skada oxirgi VIP-skada balonlarni ko'rib turibsizlar. 100 necha ming yurgan? 168 ming. 168 ming yurgan. Kraskalari 20% bor. 20% bor, ichiga o'tmagan. Kraska udar bo'lmagan, pokiza toza, petnolari sachilgan. Propan bor. Propan o'rnatilgan 35 talik. Xo'p, motor qismiga keladigan bo'lsak, rasultari yo'q. Akkumulyatorchi, yaxshimi? Yangi. Xo'p, yangi ekan. Mana do'stlar, chotlarini ko'rib turibsizlar, radno deyishyapti. 2004 yilda ishlab chiqarilgan balonlari yaxshi. To'rtta yangi balonlar qo'yilgan. Eshik holatimiz, vidlari yaxshi. Chexollar qo'yilgan, lilolim polik. 168 ming yurgan magnitofonlari bor. Tepalari ashibga bo'lgan. Eshik holatimiz ko'rib turibsizlar. Bir bagajini ham ko'rsatay, tog'a. Tabletki propani bor bagaj. Ha. Zapaskasi bormi uyda? Mashinamiz dehqonchilik. Beramiz, zapaskasini ham beramiz, hamma yo'q. Zapaskalari bor, taylari shumka bo'lgan 35 talik propan. Yaxshi, tepalari ashibga bo'lgan. Xo'p. Mashina qayerdiki o'zi? Paxtavotdiki. Generalnikdan. Generalnikdan. 30 bera olaman. 30 bera olaman. Dokumenti behijolat. Dokumentlari behijolat. Nech pul narxi? 3100 deyapti. 3100 kami bor. Yo'lda qilib tushib berasiz. Tushib beramiz. Bermaganingiz bo'ldimi, tog'a buni? Bo'ldi. Aytmaysiz. Buni aytmaymiz. Aytib qo'yaring, misol moncha qo'rsam. Ha. Telefon qilib bog'lanaverasizlar, xudo xolasa yo'lda tushib beradi. Real bo'lsa. Tushib beradi, xudo xolasa. Variantchi. Kelishamiz, tanish bilish bo'lsa kelishaveramiz. Ishonarli odam bo'lsa, bir 1.5 ming puli bo'lsa qolganini kelishamiz. 5-6 oyga kelishaverasizda. Telefon raqamimiz 90 971 0140 raqamiga telefon qila olasizlar, mashina Andijonniki, shuyerda bitadi. Bozoringizni bersin, tog'a. Xo'p, salomat. Xo'p. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi tikka o'yimiz. Yili necha aka buni? 2003 yilda ishlab chiqarilgan Andijon mashina bozoridan. Yurgani qancha? 428 ming yurgan. Mashina dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik. Dehqonchilik. Kraskalari qanaqa? Kraskalari oldi yo'lda bor, hozir. Bu tomonda ichiga o'tmagani kapotda. Qancha polni bo'lgan kraska? Kirillo. Ha, burchakda bor. Motorda rasxatlar yo'q a? Yo'q. Oldi orqa butun akkumulyator yaxshimi? Akkumulyator yaxshi. Yaxshi. Rasxat qilmaydi motorlar. Yo'q. Balonlari yaxshi. Reklama qilmadi-ya buni ish qilib. Eshik holatimiz lilolim polik chexollar taqilgan. Rol holati 429 ming yurgan. Yaxshi. Zapaskalarni ham bir ko'rsataman. Yaxshi. Arqadan ko'rinishlari mashinamizni. Xo'p, zapaskalari bor. Taylari ko'rib turibsizlar. Narxi necha pul aka buni? 2800 deyapsizlar, kami bor. Yo'lda qilib tushib berasiz. Xo'p. Bermaganingiz bo'lmagan gapmi? Savdo qilishyapti. Savdo qilishga ana yaxshi. Nech pulga berib yuborasiz? Bo'layotgan bo'lsa, 2.5 ga chiqib qolar. 2.5 ga berib yuborasiz. Varianti bormi? Yo'q. Faqat naqdi. Ha, naqdi. Dehqonchilik ham o'shu. Telefon raqamingiz? 99 888 89 raqamiga telefon qila olasizlar, mashina Andijonniki, generalni ham berilar orada. Ha, generalni ham berilar. O'z nomingizda aka. O'z nomingizda. Xo'p, aka, bozor. Do'stlar, mana Andijon mashina bozoridan navbatdagi tikovimizni ko'rib turibsizlar, 99 yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagisi. Oldi orqa butun. Oldi orqa. Kraska asfalt bo'lganmi? Asfalt bo'lgan. Asfalt bo'lgan. Pol oldi orqa butun, udari yo'q. Xo'p. Motorda rasxatlari yo'qmi aka? Yo'q. Choklari butun xudo xolasi, karobka hada voy. Akkumulyator yaxshi. Yaxshi. Balon holatlari o'rta. O'rta.
Ha. Bu kara eski masa bu? Yok. Bunu o'rnatgan sizlar, ishlaydi ha? Lila olan chihollar taqilgan, rol holati 700 ming yurgan. Magnitofonlari bor. Zapaskalari ham bormi? Diskasi yo'q, batrushkasi bor. Ha. Bo'ldi, diskasi yo'q ekan. Ha, bir ko'rsatamiz. Arqadan ko'rishlar mashinamizni. Dehqonchilik, tirikchilik aka. Tirikchilik. Bo'ldi. Tayyor holatlari ko'rib turibsizlar. Ichki qismlari, tepalari ko'zi ashibga, polni ashibga bo'lgan ekan. Narxi necha pul aka? 19 million yo dollarda. 1900 dollardan tushib beramiz. 1900 dollardan tushib beriladi, xudo xolasa. Bermaganingiz bo'lmaga. Bo'lyapti endi. 17 ga bermadik. 17 ga bermadingiz, qo'shilsa beriladi aka. Varianti bormi? Yo'q, varianti. Faqat naqqa. Generalni ham berila olamiz. Berila olamiz, dokument behijob. Dokument behijob, Andijondagi, Andijonda bitadi. Telefon raqamingiz? 93lik. 786. 786. 88-82. 88-82 raqamiga telefon qila olasizlar. Mashinamiz Andijondagi, xudo xolasa yo'lda qilib tushib beramiz deyishyapti aka. Bozoringiz bersin. Do'stlar, mana Andijon mashina bozoridan. Ha, demo oldini ko'rsata olmay, orqasidan ham ko'rsataylik mashinalarni. Oldi jinga tiqinroq ekan. Yili necha aka buni? 99-yil. Buni qo'ymaganmiz ay. 99-yilda ishlab chiqarilgan balon holatlarini ko'rib turibsizlar. Xo'p, oldidan ko'rinishlari. Buni yurgani qancha ekan? 400 ming yurgan. Motorda rasxodlari yo'q-a? Akkumulyator yaxshi. Choklarini ko'rib turibsizlar mana. Xo'p. Petno qayerda? Orqa eshikda petnosi bor. Ha, bu tomonda. Mana shu yerda. Tushgan oldi atrof. Mana shu yerda. Qolgan joy radnoy. Eshik holatimi Lilolin polik chexollar taqilgan rol holati 439 ming yurgan, magnitofonlari. Mana do'stlar. Arqa holatlarini ko'radigan bo'lsangiz, zapaskalarimiz bor. Bu dehqonchilik aka? Ha. Dehqonchilik ekan-da. Balonlar yaxshi holatda. Nech pul narxi? 2.5 ming kami bor. Bermaganingiz bo'lmaga? Har xil qilishyapti, dadil gapishgan. Yo'lida qilib tushib berasiz-a? Variantchi? Variant yo'q. Faqat naqqa. Telefon raqamingiz? 99. 99lik? 088 22 51 raqamiga telefon qila olasizlar. Generalni ham berib yuboradi-a? Generalni. Xo'p aka. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Andijon mashina bozoridan Koreyski aka bu. Koreyski variantidan mana. Yili necha? 95-yilda ishlab chiqarilgan, kraskalari qanaqa? Kraska bu Kirillovdan. Qolgan joyi toza? Propan gazi. Propan gazlari bor, motorda rasxodlar yo'qmi? Akkumulyator yaxshi. Oldi orqalar butun xudo xolasa. Yurgan amortizatorlar ham qo'yilgan. Balon holatlari. Xo'p, eshik holatimizni ko'rib turibsizlar. Lilolin polik chexollar taqilgan. Rol holatda 718 ming yurgan. Magnitofonlari bor. Zapaskani ham ko'rsataman arqa holatlarini. Xo'p, yaxshi. Arqadan ko'rinishlari. Mashina qayerdiki? Qo'rg'ontepaniki. Generalnidamisiz? Generalnidaman. Xo'p, Pioneer kalonkalar 35 taling bu? 35 taling. 35 taling. Sizlar kalonkalarimiz. Narxi necha pul? 22 milliondan o'tib berasiz. Bermaganingiz bo'ldim aka. 19.5 ga berilmadi. 19.5 ga berilmadi, qo'shilsa beriladi xudo xolasa. Variantichi? Bormi? Yo'q, variantchi chiqdi. Faqat naqqa. Dehqonchilik ham mashina. Dehqonchilik. Dehqonchilik. Telefon raqamingiz? 99-lik 489 88808 raqamiga telefon qila olasizlar. Andijonda Xurshidbek aka ekan. Bozoringiz bersan aka.
Hadavolar joyda ishonarli. Xo'p aka. Do'stlar, mana tikuvlar qatoridan ham bir chiroyli qilib video qilib tayyorladik. Videoni ko'rib like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Chiroyli, qiziqarli bozor bo'ldi deb o'ylayman. Do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha, bugun chislamiz 31 yanvar Andijon mashina bozoridan bo'ldi. Sog' bo'linglar.